Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. PSG Zidan bilan muzokara o'tkazmoqda. Real sobiq bosh murabbiy Zindizdan yangi mavsumda PSG'da ish boshlashi mumkin. Le Paris Saint-Germain ko'ra Paris klubi rahbariyati so'nggi haftalarda Zindizdan bilan aloqaga chiqib, u bilan muzokara o'tkazmoqda. Parijliklar Mauricio Pochettino o'rnini aynan fransiyalik mutaxassis egallashini istashmoqda. Qayd etilishicha klub argentinalik murabbiyga mavsum yakuniga qadar ishlash imkonini beradi. Yangi mavsumda esa Zidan jamoani qabul qilib oladi. Avvalroq Zindizdanning oilaviy sabablarga ko'ra MU taklifini rad etgani, u va uning oilasi mutaxassisning Parijda qolishi, Fransiya milliy jamoasi yoki PSG'da ishlashini istayotgani haqida xabar berilgandi. Pochettino esa yangi mavsumda MU'ni boshqarishi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Shuningdek, Zidan va PSG o'rtasidagi shartnoma tafsilotlari ma'lum. Murabbiy Parij klubiga shart qo'ydi. Kecha 25 noyabr kuni ommaviy axborot vositalari Zindizdan va PSG rahbariyati o'rtasidagi muzokaralar tafsilotlari haqida xabar tarqatdi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, tomonlar keyingi mavsumdan hamkorlik qilish borasida amalda kelishib olgan. Ammo fransuz mutaxassisini xavotirga solayotgan yana bir jihat hal etilmagani ma'lum bo'ldi. Gap shundaki, Zidan Parijda erkin harakat qilishni va sport direktori Leonardo'ga bo'ysunmaslikni xohlaydi deb ishontirmoqda Foot Mercato nashri. Aytgancha, aynan mana shu fakt jamoaning amaldagi ustozi Mauricio Pochettino'ning noroziligiga sabab bo'ldi. Shu tariqa PSG ish bilan bog'liq barcha tafsilotlarni nihoyat hal qilish uchun Realning sobiq murabbiy shartlarini qabul qilishga majbur. Real himoyasini Sevilla bilan o'yindagi ishtiroki so'roq ostida. Avstraliyalik Real klubi himoyasi David Alaba Chempionlar Ligasi guruh bosqichining 5-chi tur doirasidagi Sherifga qarshi o'yinda tizzasidan jarohat oldi. Insider Melchol Ruizning so'zlariga ko'ra, Alaba bugun tibbiy ko'rikdan o'tadi. Shundan so'ng jarohatning qay darajada jiddiyligi aniqlanadi. Ammo ma'lumotlarga ko'ra, bugun avstraliyalik o'zini yaxshi his qilmoqda va katta ehtimol bilan Sevillaga qarshi o'yinda maydonga tushishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Real Madrid Sevilla o'yini yakshanba kuni Santiago Bernabeu stadionida bo'lib o'tadi. Uchrashuv Toshkent vaqti bilan 1:00 da boshlanishi rejalashtirilgan. Manchester City qishda Sterlingni qo'yib yubormaydi. Manchester City vingeri Raheem Sterling qishki transferlar onasida jamoani tark etmaydi. The Telegraph nashri xabari ko'ra, shaharliklar futbolchi bo'yicha barcha takliflarni rad etishga ahd qilgan. Qishda klub Jazoir terma jamoasi bilan Afrika Millatlar Kubogiga yo'l oladigan Riyad Mahrezni yo'qotish sababli Sterlingni sotmaydi. Qayd etilishicha, City futbolchi bilan shartnomani uzaytirish bo'yicha muzokaralarni qaytadan boshlamoqchi. Oldinroq Barcelona Sterlingni xizmatlariga qiziqish bildirayotgani, futbolchini sotib olish imkoniyati bilan ijaraga olmoqchiligi haqida xabar berilgandi. Sterling joriy mavsumda 17 ta o'yinda 4 ta gol va 2 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Lea Gazet uchun 4 klub kurashadi. Arsenal hujumchisi Alexander Lea Gazet Yevropa klublarining qiziqishlari doirasiga tushib qoldi. Guvalcom xabariga ko'ra, 30 yoshli fransiyalik futbolchining xizmatlariga Atletico, Barcelona, Milan va Newcastle klublari qiziqish bildirmoqda. Qayd etilishicha, barcha klublar futbolchini erkin agent sifatida o'z safiga qo'shib olish uchun yozgacha kutishni istamoqda. Joriy mavsumda Lea Gazet 10 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urdi va 1 ta golli uzatmani amalga oshirdi. MU serbiyalik yulduzni nishonga oldi. Manchester United Fiorentina hujumchisi Dushan Vlahovic uchun kurashmoqchi. Daily Mail nashri xabariga ko'ra, 21 yoshli futbolchiga shuningdek Milan, Newcastle, Tottenham va Juventus ham da'vogarlik qilmoqda. Vlahovicning binafsha rangliklar bilan shartnomasi 2023-yilgacha amal qiladi va futbolchi uni o'zgartirishdan bosh tortmoqda. Fiorentina uni 70 million euroga sotishga tayyor.
Joriy mavsumda Vlahovic 14 ta o'yinda maydonga tushib, 12 ta gol va 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Chelsea Kiyeza uchun super taklif tayyorlamoqda. Kelasi yozda Londonning Chelsea klubi Juventus yarim himoyasi Federico Kiyezani sotib olishga urinib ko'radi. Futbolchining huquqlari hamon Fiorentinaga tegishli. Londonliklar Ispaniya klubi uchun foydali transfer taklifini tayyorlab, turinliklar yetakchisining xizmatlariga jiddiy qiziqish bildirishmoqda. Mahalliy Calcio Mercato nashri Chelsea rahbarining mumkin bo'lgan kelishuv uchun 100 million euro to'lash niyatida ekanligi haqida ma'lumot berishdi. Shu bilan birga ta'kidlanishi ayni damda Juventus Kiyezani hech qanday pul evaziga qo'yib yubormoqchi emas. Qolaversa o'tgan yozda keksa Signora Bavare va Real bilan muzokaraga kirishishdan bosh tortdi. Newcastle katta transferga qo'l urdi. Saudiyalik investorlar qo'liga o'tgandan keyin dunyoning eng boy klubiga aylangan Newcastle katta transferga qo'l urmoqda. Yangi rahbari jamoani kuchaytirish maqsadida qator grand klublar nishonida turgan Fiorentina to'purari Dushan Vlahovichni transfer qilmoqchi. Qarg'alar Serbiyalik hujumchi uchun Florensiya klubiga 80 million euro to'lashga tayyor. Vlahovichga Juventus ham xaridor bo'lmoqda. Biroq turinliklar futbolchi uchun bo'ladigan kim oshi savdosa, Angliya klublari ayniqsa Newcastle bilan tenglasha olmaydi. Dushan Vlahovich joriy mavsumda A seriyada 13 ta o'yinda maydonga tushib, o'z hisobiga 10 ta gol yozdirib qo'ydi. Pochettino'ning qo'llari bog'langan. Angliya terma jamoasi sobiq hujumchisi Michael Owen Mauricio Pochettino'ning Manchester United bosh murabbiyiga aylanishi haqida fikr bildirdi. Pochettino'ning qo'llari bog'langan. U Neymar, Kylian Mbappe va Lionel Messi kabi futbolchilar bor klubdan voz kecha olmayapti. Albatta, yetarlicha kuchli mutaxassis, biroq Mauricio bu o'yini bilan Chempionlar Ligasida g'alaba qozona olmaydi. Menimcha Pochettino United boshqaruvida PSG'dagidan ko'ra ko'proq narsa qila oladi. U Parijliklarni Yevropa taxtiga olib chiqishiga ishonchim komil emas. O'ylaymanki, u buni MU'da uddalay oladi, deydi O'yin. Avvalroq argentinalik mutaxassis faoliyatini Manchesterda davom ettirishi, uning o'rniga Zindizan Parij klubini qabul qilib olish haqida xabarlar tarqalgandi. Holland gapga ko'nsang maoshing oshadi. Yozda Borussiya hujumchisi Erling Hollandga haqiqiy ov boshlanadi. Ko'p klublar Norvegiyalik futbolchining shartnomasidagi 75 million euroga uni xarid qilish imkonini beruvchi banddan foydalanmoqchi. Dortmundliklar ham asosiy to'purarni osonlikcha berib qo'ymoqchi emas. Hujumchini ushlab qolish maqsadida klub xo'jayinlari unga yangilangan shartnoma va oshirilgan maosh taklif qilyapti. Manbaning xabar berishicha, Borussiya agar Holland qoladigan bo'lsa, unga yiliga 18 million euro maosh to'lashga tayyor. Futbolchi hali bu borada o'z fikrini aytgani yo'q. Lekin uni chorlayotgan jamoalar Dortmundliklardan ko'proq to'lashga ham rozi. Ayni paytda jarohatini davolayotgan hujumchi joriy mavsumda 10 ta uchrashuvda 13 ta gol urdi va 3 ta assistni amalga oshirdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.